Assalamu alaikum, aziz bolajonlar. Bugungi jismoniy tarbiya va sport sohasiga oid sport saboqlari darsi deb nomlaymiz bugungi sizlar uchun. Avvalo sport to'garaklari, ya'ni sport seksiyalariga ilk qadam qo'yadigan yoshginagina sportchilarimizdan talab qilinadigan masalalar haqida suhbatlashib bo'lsak. Albatta, har bir sport to'garaklariga, sport mashg'ulotlariga jalb qilinadigan har bir bolajonlarimizni avvalo to'liq tibbiy ko'rikdan o'tkazib, salomatligi haqidagi tibbiy ma'lumotnoma olishimiz shart. Va tegishli tartibdagi hujjatlar va ota-onalar roziligi arizalari taqdim qilinadi. Aytaylik, bolalar, o'smirlar sport maktablari yoki olimpiya yoki sport internatlari maktablariga. Sportchilardan talab qilinadigan qat'iy qoidalar deganda biz nimani tushunamiz? Sport bilan shug'ullanadigan sportchilardan albatta birinchi o'rinda gigiyena, ya'ni tozalik, yuvinish, o'sha sport mashg'ulotlaridan keyin iliq suvga yuvinish, quruq kiyimlar va quruq sochiqlarda artinib, asosiy bu tozalik. Mashg'ulotlardan keyin albatta va undan keyingi galdagi talab qilinadigan masalalardan bittasi bu asosan ovqatlanish qoidalari. Ovqatlanish qoidalari albatta bu rejim asosida tashkil qilinishi, har xildagi vitaminga boy taomlardan tanovul qilish bu albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Aytaylik, ichimliklardan tabiiy qo'lda tayyorlangan kompotlar maqsadga muvofiq. Iste'mol qilinadigan ovqatlarimiz ham albatta kaloriyalarga boy. Osh, tuxum, sir, ko'kat, har xildagi salatlar, mevalarni iste'mol qilish juda ham katta maqsadga muvofiq bo'ladi. Ovqatlanish rejimi deganda biz bitta narsaga qat'iy amal qilishimiz kerak. Aziz sportchilar, aziz bolajonlar, qizlarim, ertalab nonushtamiz aytaylik 7 dan 7:30 yoki 8 ga qadar. Abeddagi nonushtamiz 12:00 dan 12:30 yoki 13 ga qadar amalga oshirilishi shart. Kechki ovqatlanish tartibi 7:00 dan 7:30 yoki 8 ga qadar amalga oshirilishi talab qilinadi. Bu ovqatlanish jarayonidagi qoidalar albatta. Me'yorida to'yimli yaxshi ovqatlangan odam sport bilan shug'ullansa ko'p maqsadlarga erishadi. Sportchilarga taqiqlanadigan zararli holatlar yoki xislatlar nimalardan iborat degan savolni qo'yamiz. Albatta, bu hammamizga ayon: chekish, spirtli ichimliklar ichish, o'ta yax gazli ichimliklar ichish va o'ta yaxshi suvlarda yuvinish. Umuman, mana shu hozirgi aynan tabiiy holga aylanib qolgan o'sha telefonlardan, kompyuter o'yinxonalarida me'yordan ortiq, aytaylik, tungi klublarga borish bu juda katta zarar keltiradi. Shu bilan birgalikda hurmatli sportga oshna bo'layotgan yoshlarimiz, ustozlarimiz, yana bitta qat'iy qoidaga amal qilishdi men maslahat bergan bo'lar edim. Bu albatta antidoping, anabolik sun'iy kuchlantiruvchi vositalardan foydalanmaslikni men tavsiya qilgan bo'lardim. Negaki, mana shu sun'iy kuchlantiruvchi anabolik
vasitalar asosida, masalan parashok deymizmi, tibbiy preparatlar hozir masalan ko'p reklamalar boshqalar asosida bolalarni tezda kuchlantiradigan, kuchaytiradigan yoki mushaklarni kattartiradigan mana shunaqangi zararli holatlardan o'zlaringizni asrashga chaqirgan bo'lardim albatta. Keyin mashg'ulotlarda boshlanishidan oldin yana bitta zararli holatlardan ogohlantirib o'tmoqchiman. Bu ustoz yoki trener bo'lmagan taqdirda qaysi sport to'garaklariga, qaysi sport darslariga qatnashmoqchi bo'lib kelganingizda albatta chigil yozdi mashqlari. Bu badanni qizitish va o'sha sport siz yaxshi ko'rgan sport turi bilan mashg'ulot jarayonlarini boshlashdan oldin ustoz trener nazorati ostida amalga oshiriladigan ishlar bu chigil yozdi mashqlari. Aytaylik, qizishib dars mashg'ulotlariga organizmingizni tayyor holatga keltirish va undan keyingina mashg'ulotlarni trener nazoratida amalga oshirsangiz, bu siz uchun, salomatligingiz uchun ham albatta qon foyda bo'ladi. Mustaqil ustozsiz, trenersiz, nazoratsiz amalga oshirgan mashg'ulotlaringiz bu albatta sizga salbiy ta'sir ko'rsatishi aniq. Chunki sizning organizmingiz, mushaklaringiz umuman mashg'ulotlarga tayyor bo'lmagan holda nuqsonlar, travma deya olganda, pay cho'zilishlari va yuraklarning zo'riqish holatlari ham kelib chiqishi mumkin. Shuning uchun albatta ustoz nazoratida, trener nazoratida mashg'ulotlarga yaxshi qatnashib, yaxshi amal qilsangiz, qoidaga bu sizga juda katta qon foyda deb hisoblasak bo'ladi. Xo'p, mana shu bizlarning mahorat dars saboqlarimiz asosida berayotgan ko'rsatmalarimiz albatta bu nimaga bog'liq? Hammasi bu yaxshi trener, ya'ni ustoz qanday bo'lishi lozim. Ustozdan juda ham ko'p talab qilinadigan hamma narsaning boshlanishi yaxshi ustozga albatta. Demoqchimanki, tegishli oliy ma'lumotlar, amaliy, nazariy, tibbiy, pedagogik, psixologik, umuman har tomonlama mukammal bilim sohibi, sport darajasi baland, yuksak axloqiy fazilat sohibi bu eng yaxshi trener, ustoz degan ma'noni anglatadi. Negaki haqiqiy ustoz o'z shogirdlarini avvalo vatanparvarlikka, hammani hurmat qilishga, bilimdon bo'lishga, yaxshi kasb egasi bo'lishga, tanlagan sport yo'nalishida yuksak marralarga erishishida haqiqiy javobgar va mahorat sohibi sanaladi. Albatta bu ustozdan juda katta talab qilinadigan vazifa. Ustoz shogird qancha ko'p mehnat, tinimsiz o'z ustida ishlasa, yaxshi, samarali va sharafli natijalarga albatta erishadilar. O'z ustida tinimsiz ishlasagina. Bunda albatta ustoz har bir shogirdini o'zini farzandiday, o'zini ko'z qorachig'iday va ustozning shogirdlari dilidan xuddiki ham ustoz ham otaday hurmat qozonadigan darajaga erishishi lozim albatta bu. Endi mana bizlarning sizlarga berayotgan tushunchalarimizning aksi, ya'ni trener ustozlarga lozim bo'lmagan salbiy xislatlar. Albatta juda diqqat bilan e'tibor qaratishimiz shart. Aksi bo'ladigan bo'lgandan keyin bilimsizlik bu o'z sohasini mukammal bilmaslik. Tak. Shogirdlariga namuna, ya'ni ibrat bo'la olmaslik. Namuna, ya'ni ibrat bo'la olmaslik.
sport yo'nalishida yaxshi natijalarga erishish uchun diqqat qilishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Taqiqlangan kuchlantiruvchi antidoping vositalaridan foydalanish. Mehnatsiz shon-shuhratga intilish. Sun'iy soxta chempionlar tayyorlashga harakat qilib, kimlarningdir farzandini, farzandlarini vosita sifatida foydalanish. Sog'lom sportchilar organizmida gormonal buzilishlar sababchisiga aylanish va nuqsonli kasalliklarga chalinish buni ochiqchasiga moddiy manfaat uchun yoki ustama yoki xizmat ko'rsatgan murabbiy bo'lish maqsadida amalga oshiriladigan qotillikka tenglashtirsak ham bu albatta xato bo'lmaydi. Hurmatli ustoz, hurmatli sport sohasi xodimlari va mas'ul shaxslar. Jismoniy tarbiya va sportning bosh maqsadi mamlakatini yuqori sport natijalari bilan tarannum qilish hamda yer yuzida 8 milliard insonlarni yashashini hisobga oladigan bo'lsak, milliardlab insonlarning salomatligining kafolati desak, bu maqsadga muvofiq bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Menimcha mahorat sport navbatdagi mahorat sport saboqlari darsiga qadar sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Hamma vaqtda qonun-qoida asosida jismoniy tarbiya va sport bilan oshna bo'lingizlar.